Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bizning aviakassamiz mana metro Solyarova 1-chi liniya 1-chi vixtdan chiqasiz. Mana 1-chi vixtdan chiqasiz-u chap qo'lga qarab qayrilasiz. Chap qo'lga qayrilib kelsangiz, mana peshaxotlardan o'zi peshaxot bor, ostanovka bor. Ana shu odamlar turgan ostanovkaning yonidan mana trotuardan o'tib kelasiz, mana peshaxotdan o'tasiz. Mana bu yerda bizning aviakassamiz bor. Bemalol kelib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Onlayn tarzda ham xarid qilsangiz bo'ladi. Mana bu yerda notarius ham bor, mana notarius ham ko'rsatib qo'yilgan. Mana shu yerga kelib, bemalol aviakassamizga kelib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Yana bitta kassamiz aeroport Vnukovo 1-chi etaj 104-chi kassa ham bizniki bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin yoki borib ham olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Do'stlar, mana bugun sizlarga informatsiya berish uchun Domodedovo aeroportiga keldik. Bugun chista 9 noyabr kechqurun. Hozir sizlarga informatsiya berish uchun aeroportga keldik. Yana ozgina ishimiz bor edi. Hozir ichkariga kirib, batafsil sizlarni ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Video boshida aytib o'taman yana sizlarga. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta Telegram kanalimiz silkasiga o'tib obuna bo'ling. O'sha yerda aviabiletlar haqida va migrantlar haqidagi barcha ma'lumotlarni ko'rib olasiz va aviabiletlar haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Va sizlardan iltimos, bizni YouTube'da kuzatayotganlar soni juda ko'pchilik bez obuna ko'rarkan, obunasiz ko'rarkan. Albatta yangi ko'rayotgan mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Kimda video pastida qizil yozuvda bo'lsa, podpisatsiya. Ushbu qizil yozuvni bossangiz qo'ng'iroqcha chiqadi. Kanalimizga albatta qo'ng'iroqchani bosib obuna bo'lishingiz. Sizga kerakli va foydali ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Faqat ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, aviabiletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Bizning birinchi aviakassamiz metro Solyarova 1-chi liniya 1-chi vixtdan chiqasiz va undan tashqari Vnukovo aeroportining ichida 1-chi etajda 104-chi aviakassa ham bizniki. Ekrandagi faqat ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin va onlayn tarzda ham xarid qilib olsangiz bo'ladi. Hozir dalshi ichkariga kirib, sizlarga vaziyatlarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. 3-chi vixtdan kiramiz, videoni dalshi kuzatib boring vatandoshlar va like bosib, albatta qo'llab-quvvatlang. Mana hozir 3-chi vixtdan kirib boramiz, qadrli yurtdoshlar. 3-chi vixtdan kirishda 5 rengim bor kirsangiz, hamma rengingga qarang, kirib bo'q, mana shu eshikdan aylanayotgan eshikdan kirib bo'q. Qaysi rengingda bo'lmasa, melisa o'sha rengingdan o'tib ketishga harakat qiling. Hozir ichkariga kirib boramiz. Mana qadrli yurtdoshlar, kreativ iloji boricha 3-chi vixtdan kirishga harakat qiling. Mana Domodedovo aeroportda odamni ko'rdingiz. 3-chi vixtda mana ko'plab boshqa davlat fuqarolari ham ko'plar o'sha yerdan kiradi. Uncha-muncha odam to'g'ri kelib, o'shaning uchun kamroq bo'ladi mana. Hozir 3-chi vixtdan kirib boramiz. Hozir o'tib, dalshi ichkaridagi holatlarni sizlarga ko'rsatib boraman. Albatta, qo'llab-quvvatlab bir donadan like bosib qo'ying. Va birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. O'sha yerga kirsangiz, barcha aviabiletlar haqida, narxlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. O'zbekistondan reys kelmayapti deb vahima qilganlar, mana hozir men bundan oldingi videolarda ham aytib o'tdim, hamma vahima O'zbekistonda deb. Mana hozir bir vaqtning o'zida 4 reys kelyapti O'zbekistondan. Toshkentdan 3, Namangandan 1. Bir 2 hafta oldin O'zbekistondan bo'lgan reyslarning narxi juda ham arzon edi. Hozir 3-4 mingga yana qimmatlashib qoldi. Bu yoqdan 1-2 hafta oldin samolyotlar ancha pustoy kelyapti edi. Hozir samolyotlar boshqa to'la kelyapti. Bu yoqdan ham odam kelishi boshladi. Narxlari ham qimmat bo'lib qoldi ancha. Toshkent. Toshkentdan Toshkent. Rostiyan Toshkent. Namangan ham bor. Bu Namangan. Odamlar maksimal kelishi boshladi mana, hamma chiqib kelyapti. Qadrli vatandoshlar, mana havo yo'llariga registratsiya bo'lyapti. Urginch. Urginch. Undan tashqari mana bu yerda 20-50 uchadigan Toshkentga registratsiya jarayoni ketyapti. Mana barcha vatandoshlarimiz registratsiyadan o'tishyapti. Iloji boricha dokumentlarga ehtiyot bo'lasizlar. To'g'riga militsiya turib olibdi doimgidek havo yo'llarida. Havo yo'llarida qo'shimcha bagajlarga to'lov qilish uchun mana bu yerga kelasiz. Mana oxirida kassa bor. Urginchga 96-16 reys havo yo'llari. Bundan tashqari Toshkentga 20-50 uchadigan reysga ham registratsiya tashkil qilib qo'yildi.
Dokumenti yollar ilacı borçaya ihtiyat bulunan 3. vikittan kırıp, kırganda yok alıp karab, kaysı renginde 5 rengin var, kaysı renginde milise yok, o şeyden kırışkaya harekat kılın. Hılas, hürmetli dostlar. Bizi adresimiz metro Salyarova. 1. liniye 1. vikittan çıkasız. O şehirde kasamız joylaşken ve bunu aeroportta da 1. kasayamız gibi oladı. Benim alo, telefon kılıp, biletlerini harit kılıp alışıyız mümkün. Online tarzda olsa izan buladı, yok ki kasanızda gelip olsa izan buladı. Metro Salyarova 1. liniye 1. vikit de avya kasamız var. Ve ondan taşkarı Vnukovo aeroportu içi de 1.4. kasayamız gibi. Fakat ekrandaki telefon rakamlarına kontrol kılıp biletlerini harit kılıp alışıyız mümkün. Registrasiya mana tugab qoldi. Havo yo'llariga. Ular shunaqa gaplar kela. Bagaj mabodo ko'p to'lar, yukingiz ko'p chiqib qolsa, shoshilib topshirib yuborsangiz, lenta o'rib ichkariga hayda yuborsa qo'rqmang. Yana qaytarib bagaj olsangiz bo'ladi. Mashinadagi akalar arzonroq qilib o'tkazib berishga harakat qilishadi. Kanalimizni kuzatishda davom eting, like bosib, qo'llab-quvvatlab, iloji boricha. Birinchi kommentariya Telegram kanalimiz ssilkasi bor, albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang. Bu yerda havo yo'llari Toshkent, Toshkent deganmi? Ana bu yoqda Urginch. Urginchga ham pasport registratsiya tugadi. Mana havo yo'llariga registratsiya tugayapti. Mana shu yerga kelib olishim. Vinsalarni turib turibsiz. O'shaning uchun to'g'ridan mana shu eskalatordan chiqmang. Nariga tarafga boring yoki nariga tarafga borib, aeroportni bu oxiri yoki nariga oxiridan eskalator bor, u taraflardan ham o'sha yerlardan chiqib ketishga harakat qiling. Qadrli yurtdoshlar, iloji boricha 3-chi vikittan kirishga harakat qiling. 3-chi vikittan kirganingizda 5 ta rengindan o'tish, sumkalarni rengindan o'tkazish joyi bor, odam o'tish joyi. Iloji boricha o'sha kiriboq qarasangiz, qaysi rengindan milisa bo'lmasa, o'sha tarafdan o'tishingizni tavsiya qilib qolaman. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Like bosib, albatta qo'llab-quvvatlang vatandoshlar. Qadrli yurtdoshlar, mana sizlarga ko'rsatib keldim. Xullas, yer tagidan tushib kelsangiz ham bo'ladi. Salyarova metrodan 911 avtobus ham keladi. Taksida kelasizmi, nimada kelsangiz ham, 1-chi etajda 1.4 aviakassa bor, ko'rib turibsiz. 1.4 aviakassa. Mana shu yerdagi aviakassamizga kelib ham bemalol shoshilib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Va undan tashqari, stansiya metro Salyarova 1-chi liniya 1-chi vikittan chiqasiz. Bundan oldingi videolarimda ham ko'rsatib borganman. O'sha yerga ham qo'ng'iroq qilib, bemalol biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Esizda bo'lsin, 4 ta telefon raqam qo'yganmiz, чтобы специально. Bunisiga tusha olmasangiz, bunisiga, narigisiga tusha olmasangiz, bunisiga bemalol qo'ng'iroq qilib, biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Mana 1.4 aviakassa aeroport Vnukovoda joylashgan. Mana shu yerda ham bizning ishonchli biletlarimiz bor. 4 ta raqamimizga telefon qilasiz, 4 ta raqamimizda unisi olmasa bunisiga, bunisi olmasa bunisiga, farqi yo'q, bemalol biletlarni xarid qilasiz. 1-chi liniya 1-chi vikit metro Salyarova, aeroport Vnukovo, 1-chi etaj, 1.4 aviakassa.